Assalomu alaykum aziz obunachilar. Sog' salomatmisizlar? Mana bugun ertalabdan soat 7:10 sizlarga bir hikmatli, hayotimizda ko'p uchraydigan, ko'p voqealar bo'ladigan hikmatli bir hikoyani aytib bermoqchiman. Bir oxirgacha bir eshitib ko'ringlar-da, o'zlaring bir bo'lib o'tgan, o'zlaringda hayotlaringda bo'lib o'tgan bir voqealarga nazar solinglar-da. Bu yigit bilan, hozirgi aytadigan hikoyamdagi qahramon yigit bilan sizlarning o'rtalaringda qanchalik farq boru yoki qanchalik farq yo'q. Bo'lmasam, hikoyamizni boshladik. Bir yigit uzoq manzilni ko'zlab yo'lga chiqdi. O'rmonda ketayotib, ko'ziga quyosh nuri o'zini yorqin ta'sirini ko'rsatdi-yu, yigitni ko'zi qamashib, yiqilib tushdi. Yigit ko'kka qarab dedi: "Allohim, sen saqlaguvchi eding-ku. Men senga duo qilib, o'zimni topshirsam-da, meni saqlamasang, bu qanaqasi?" dedi-da, boshqa yo'lga qarab burildi. Aslida u yigit bilmagan ediki, avval ketayotgan yo'lda zaharli ilon o'z o'ljasini kutib yotganini va yigitni ajal kutib turganini yigit bilmas edi. Yigit yo'lida davom etdi. Biroq havo bulutlanib, chaqmoq chalib, sharros yomg'ir quya boshladi. Yigit yog'ayotgan jaladan berkinmoqchi bo'lib, yo'lidagi ko'ringan kutbaga shoshilib yugurgan edi, yana yiqildi. Loyga qorishib, hafsalasi sovigan yigit yana Allohga nolib dedi: "Allohim, menga nega rahming kelmaydi ya? Sharros yomg'irda loyga qorishib yotganim sen uchun yaxshi ekanda, yana meni yiqitding." Yigit o'zicha xafa bo'ldi-da, g'azab bilan o'rnidan turib, boshqa yo'lga burildi. Yigit bilmadigan ediki, yomg'irdan pana topmoqchi bo'lib kulbaga yashin urib yonib ketganligini u yigit bilmadi. Alloh taolo uni yashin urishligidan saqlab qolgan edi. Yigit endi kamida o'ta hushyor edi. Yiqilmaslikka harakat qilardi va o'ziga o'zi dedi: "Men endi faqat o'zimga ishonaman. Allohga tavakkal qilib o'zimni topshirgan bo'lsam-da, faqat yiqildim." Xayolidan shu o'ylarni o'tkazib-o'tkazmay, yigit yana yiqildi. Bu safar juda qattiq yiqildi. Yiqilgandan keyin ham hattoki qo'li ham sinib ketdi. Bu og'riqqa chidolmagan yigit dodvoy solib yig'lab, o'zini o'zi koyidi va yerda ancha yotdi. O'zini turg'iza olmay, jon og'riganidan yerda ancha yotdi. Haligi yigit yana nolishni boshladi: "Alloh meni shunchalar yomon ko'radimi? Ha? Meni shunchalar gunohim ko'pmi?" deb yig'lab yubordi. Yigit bilmas ediki, ketayotgan yo'li botqoqlikka olib chiqib, u botqoqlikka g'arq bo'lishi mumkinligini bechora yigit qaydanam bilsin. Allohning hikmatini aql egalari biladi faqat. O'sha aql egalaridan qilgan bo'lsin bizlarni ham. Yigit endi o'rmonda emas, balki o'rmon chetlab
tog' orqali safarini davom ettirmoqchi bo'lgan bo'lishiga qaror qildi. Yigit toqqa tomon asta amallab ko'tarila boshladi. Toqqa ko'tarilganida bo'lib o'tgan barcha voqea va hodisalarni haqiqatini ko'rib angladi. Birinchi tanlagan yo'lida ulkan zaharli ilon borligini, ikkinchi yo'lida yomg'irdan qochib berkinmoqchi bo'lgan kulbaga yashin tushganini, uchinchi tanlagan yo'lini oxiri botqoqlik girdobi ekanligini, yigit Allohga qilgan isyoniga tavba qilib, shukrlikda sajdaga bosh qo'yib yig'lay boshladi. Aziz dindoshim, bosib o'tayotgan hayotingiz hikmatini anglash cho'qqisiga ko'tarildingizmi? Allohga shukrlik bilan ko'rsatgan kunlarga rozi bo'lib, sajdaga bosh qo'ymoqdamisiz? Yoki hanuz o'rmonda sizni balo qazodan saqlayotgan Allohning hikmatiga tushunmasdan norozilik panohidamisiz? Odamlarni yaratib, odamlarga hayotni har oniga o'z hikmatini yashirgan mehribon Allohga hamdlar bo'lsin. Allohim barchamizni hayotdan hikmat qidiradigan aql egalaridan qilgan bo'lsin. Shunaqa gap.